Tushunmadim. Voy. Ali aka, bu yerda nima qilyapsiz? Seni ko'rgani keldim. Shu paytda-ya? O'zi bugun ko'rishdik-u. Bilmadim. Seni sog'inib qolyapman. Jinni bo'lib qopsiz. Seni deb jinni bo'lyapman-da. Yana yig'ladingmi? Yo'q, yig'lamadim. Aldama. Yana 2 kun shunaqa yig'lasang, yuzlaring ichi bo'g'irsoq bo'lib qolasan. Ajab bo'pti. Endi boshqa qizni qidirasizmi? Yo'q. Menga boshqasi kerak emas. Menga do'mboq qizlar yoqadi. Ey jinni, tezroq keting bu yerdan. Hozir kimdir ko'rib qoladi. Hech qayoqqa ketmayman. Senga shokolad olib keldim. Chiq. Uf, yana shokoladmi? Hada. Tezroq semirgin deb shokolad olib kelyapman. Gul qani, gul? Ey sen tushgin, seni gulga ko'maman. Ey bo'ldi, keting dedim sizga. Hech qayerga ketmayman. Tushmaguningcha hech qayerga ketmayman. Bechora qiz.